بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli azizlar g'oyibona diydor ko'rishdik ulug' ne'matni Alloh siz bilan bizga nasib etdi yaratgan Parvardigorimizga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Allohning irodasi bilan mana xonadoningizga yangi kelin kelib tushdi. Bu juda katta baxt. Kuyov ham kelin ham shu kunda albatta farz namozlarini ado qilgandan keyin 2 rakat namoz o'qishligi juda afzal. Yaxshi xislatlardanki, uni nafl deb niyat qilinadi 2 rakat namozni. Shukrona namoz, ya'ni Alloh tarafidan bandaga har bir ne'mat berilganda o'shini shukronasi uchun 2 rakat namoz o'qiladi. Shuning uchun kuyov ham Allohga shukr keltirsinki, bugunlik kunda Alloh shunaqa ulug' ne'mat xonadoniga fayz, barakot, nasl nasabni tarqalishligiga sabab bo'lgan bir nikohlanish ne'matini Alloh nasib qilganligi uchun shukronasiga 2 rakat namoz o'qiydi. Kelin ham shunday namozxon, ro'zador kuyovni nasib qilganligi uchun shukronasiga 2 rakat namoz o'qiladi. Va o'sha namozda Allohdan so'raydilarki, ey Parvardigoro, bizga o'zimizdan ham chiroylik, o'zimizdan odoblik, axloqlik, dinga, xalqqa xizmat qiladigan solih, soliha farzandlarni bergin deb Allohdan so'raydi. Demak, shu kundan boshlab o'sha farzandi solih bo'lishligi uchun bu kuyov kelin avvalo luqmalarini tozalashligi, luqmaya halol bilan turishligi o'sha farzandga bu katta ta'sir qiladi. Albatta farzandi solih bo'lishligi ota-onaning luqmasidan bo'ladi. Shuning uchun luqmani tozalashlik. Alloh iroda qilib ayolingiz homilador bo'ldi. Demak, o'sha ayol nimani kusasa, qanday narsani ishtahasi xohlaydigan bo'lsa, o'sha narsalarni muhayyo qilishlik lozim bo'ladi. Va erkak ham ayol ham hayoti dunyoda yashar ekan, bir-birini siz deb murojaat qilishligi lozim bo'ladi. Ayol ham yaxshi emas erni atini aytib palonchi aka deyishligi, balkim uni o'rniga xo'jayin, dadasi yo begim deb murojaat qilishligi va shunga o'xshagan er ham ayolni atini aytib chaqirishlik o'rniga poshsha, pari yo onasi deb murojaat qilishligi. Erkaklar bilib qo'yingki, siz ham, sen ham bir og'izdan chiqadi. Shuning uchun ayolni tabiati nozik, siz uni sen deb murojaat qiladigan bo'lsangiz, ba'zi narsalarda o'ksitadigan bo'lsangiz, o'zi ishtahasi tortib turgan narsalarni siz muhayyo qilmasangiz, shu homiladorlik vaqtida uni kayfiyatini buzadigan bo'lsangiz, masalan, ota-onasiniga borib kelay deganda siz shuni muddatini cho'zadigan bo'lsangiz, uni asabiga ta'sir qilsa, bu ona homilaga ta'sir qiladi. Homilani biror yeri nuqsonlik bo'lishligiga sizni shu beodobligingiz, asab buzarligingiz ta'sir qiladi. Shu narsaga e'tibor berib qo'ying. Yana homilador ayol ham havas qilsin chiroyli narsalarni va farzandini solihlarga, ahli Qur'onlarga, ahli ilmlarga o'xshashligini havas qilsin. Bir vaqtda bir ayol ko'rinishidan farzandga o'xshagan, ammo lekin badallarida tuk, o'zini qiyofasi ham nihoyatda xunuk bir farzand dunyoga kelib shuni tuqqan ekan. Tajriba qilinganda bilingan ekanki, u homiladorlik vaqtida bir ayiqqa chiroyli nazar bilan qarab qo'ygan ekan. Shuni ta'siri homilasiga bilingan ekan. Shuning uchun homilador ayollar homiladorlik vaqtida shirin narsalarni iste'mol qilishligi va chiroyli narsalarga ko'proq nazar solib, e'tibor qilib, shularga havas qilishligi shu farzandga ta'siri bo'lar ekan. Alloh nasib qildi, Xudoy taolo sizga farzand nasib etdi. O'sha farzand birinchi dunyoga kelgan vaqtda ham shukronasiga 2 rakat namoz o'qing. Alhamdulillahi ala kulli hol deb. Ba'zi fikri kalta ukaxonlarimiz qiz farzand ko'rganda ruhi tushadi, asabi buziladi. Lekin unday emas. Kelgan ne'mat qanday zot tarafidan kelinganligiga e'tibor berish kerak. Qizdir, o'g'ildir, Alloh tarafidan. Agar Xudo nasib qilmaganda edi, yer yuzidagi hamma parxonga borganda ham bu farzandni Xudo bermas edi. Yer yuzidagi hamma daraxtlarga lata baylaganda ham Xudo bermasa, bu farzand dunyoga kelmas edi. Demak, qiz farzand bo'lsa-da bunga shukr keltirsin. Alloh shu ne'matni nasib qildi. Qur'oni azim sha'nda Alloh subhanahu va taolo astaizu billah yahabu liman yasha'u inatha. Ya'ni biz xohlagan bandamizga birinchisini qiz qilib beramiz deyapti. Demak,
farzandi birinchisi qiz bo'lib qolishligi o'zi Alloh tarafidan katta rahmat ekan. Xudo Qur'onda biz ularga qiz farzand beramiz, birinchisini o'g'il emas, qiz farzand beramiz deyapti. Bunga shukr keltirishlik lozim bo'ladi. Buni hikmatini Alloh biladi. Ba'zilar 2 ta, 3 ta qizi bo'lsa noliydi, 4 ta qizi bo'lsa noliydi. Biz aytamizki, shunga shukr keltiring. Alloh shukr keltirganlarga beradigan ne'matni ziyoda qilaman deb va'da qilgan. 4 ta qiz farzandingizga 4 ta solih ahli Qur'on kiyov bersa ajab emas. Buni hikmatini Alloh biladi. Shuning uchun bunga shukr keltirmoqlik lozim bo'ladi. Johiliyat o'sha islom kelmasdan turib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lmasdan turib, johiliyat davrida kofirlar, munofiqlar qaysi xonadonda qiz tug'ilsa o'shani tirigicha olib chiqib ko'mar ekan sahroga. Demak, johiliyat bilan islomning farqi, bizdagi farq islomiy farq. Demak, alhamdulillah qizdir, o'g'ildir, bunga shukr keltiramiz. Hattoki Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qiladilarki, bir narsadan xursand bo'laman, bir narsadan xafa bo'laman eslasam. O'sha johiliyat davrida qilgan 2 ta ishimni bittasidan xursand bo'laman, bittasidan xafa bo'laman. Bittasidan kulishligim uki, ya'ni holvadan o'zimizga but yasab, o'sha holvaga biz ibodat qilar edik. Issiqda erib ketayotganligini ko'rib turib, o'zimiz yasagan but, o'sha holvadan bo'lgan butni o'zimiz yer edik. Buni eslasam kulaman deydilar. Va qiz farzand tug'ilganda o'sha qizimni olib chiqib sahroga ko'mganman. Ko'mayotganimda qizim chirillab, loy qo'llari bilan soqollarimga yopishganligi, buni eslasam o'sha qizimga rahmim kelib yig'layman degan ekanlar Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dey zot. Shuning uchun siz bilan biz johiliyatdan farqimiz qizdir, o'g'ildir, Allohga shukr keltiramiz. Buni yaratgan Parvardigor nasib etdi. Shuni bermaganda nima bo'lardi? Umuman befarzand qilib qo'yganda nima bo'lar edi? Shuning uchun birinchi farzand tug'ilgandagi vazifamiz o'g'ildir, qizdir, Allohga shukr keltirib 2 rakat namoz o'qishligimiz. Va undan keyin o'sha farzandni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytiladi. O'sha azon aytayotganingizda qarab tursangiz, farzand har qanday holatda bo'lsa-da bir tabassum bilan yaratgan Parvardigorimning ismi meni qulog'imda jarangladi deb xursand bo'ladi. Azon aytishni tezlating. Qaysi vaqtda agar iloji bo'lsa o'sha to'g'ri xonada. Chunki Ummu Subyon degan dev bor ekan, bolalarini onasi degan. O'sha farzand tug'ilishligi bilan qo'lini mahkam siqib olar ekan. O'sha devni qochirishlik uchun Allohu akbar deb o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytiladi. Undan keyingi vazifamiz shu farzandimizga chiroyli ism qo'yishligimiz. Chiroyli ism qo'yishda o'g'ildir, qizdir, birorta ahli ulamoga, olimga borib, Xudo menga o'g'il berdi, qanday ism qo'yay? Yo qiz berdi, qanday ism qo'yay? O'g'illarga Abdurrahmon, Abdurrahim, Abdulhalim deb qo'yishlik va payg'ambarlarimizni ismlaridan qo'yishlik va qizlarga sahoba ayollarni ismlaridan qo'yishlik lozimdir. Endi odashib qo'ydingiz, ismni farzandingizga odashib o'lmasmidi, tursinmidi yoki qizlarga mana Maftunamidi, O'rag'voy, Mingali degan atlar qo'yilib qo'ydi. O'sha farzand bu dunyoda ham sizga da'vo qiladi, yoshi katta bo'lganda o'rtoqlari ermaqlaydi uni, mazax qiladi, bu dunyoda ham sizga osiladi. Otajon nimaga chiroyli ism qo'ymadingiz? Va qiyomatda ham o'sha otaga tuhmat qiladi, menga chiroyli ism qo'ymagansiz deb. Shuning uchun payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning huzuriga bir sahoba kirgan ekan. Yo Rasululloh, otam meni ismimni xunuk qo'ygan. Nima deb qo'ygan? Ko'rshaparak deb qo'ygan. Oshnalarim meni mazax qiladi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha sahobani ismini almashtirib qo'ygan ekan. Demak, shariatda ism almashtirishlik joiz ekan. Endi ismlar ba'zilar aytadi, juma kunda tug'ilsa Odinaxon qo'ymasa bo'lmas ekan. Juma kunda tug'ilganga Jumavoy qo'ymasa bo'lmas ekan. Farzandi o'laversa Tursunboy qo'ymasa bo'lmas ekan. Bular bid'at gaplar, durust gaplar emas, noto'g'ri gaplar. Kitobiy gap o'sha farzandga kitobiy ism qo'yishlikda. Shunga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Agar chiroyli ism qo'yilmasa, o'sha farzandning haqqiga xiyonat qilgan bo'ladi. Ana ism qo'ygandan keyingi vazifa o'sha farzand 7 kunlik, 14 kunlik, 20 kunlik yoki 40 kunning ichida o'g'il bo'lsa, qodir bo'lsa 2 ta qo'y, qodir bo'lmasa 1 ta qo'y, qiz bolaga 1 ta qo'y so'yib aqiqa qilishlik. Bu ham ba'zi rivoyatlarda sunnat, ba'zi rivoyatlarda vojib, ba'zi rivoyatlarda mustahab deyilgan ekan.
Aqqon nabiy sallallohu ta'ala alayhi va sallama ba'dal mab'us. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu ta'ala alayhi va sallam o'zlariga payg'ambarlik vahiysi kelgandan keyin aqiqa qilganliklarini rivoyatlari bor ekan. Va Ruhul Bayon tafsirida bayon qilinishicha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ibrohim degan o'g'illariga ham aqiqa qilgan ekanlar. Mana bundan sunnat ekanligi bilinadi. Demak, farzandimizga sunnat vazifamiz o'sha aqiqa qilishlik ekan. Al-g'ulamu rahinatun bi aqiqatihi deyilgan ekan. Ya'ni nima uchun aqiqa qilinadi? Avvalo shu farzandning shukronasi. Alloh shunday ulug' ne'matni beribdimi? Shuni shukronasiga bir jonlikni so'yib Allohga shukr keltirishlik. Va o'sha aqiqa qilishlik bilan bola garovga olinib qolar ekan. Tasodif uchraydigan bola tug'ilganda 90 ta balo billa tug'ilar ekan. Aqiqa qilishlik bilan to'satdan mashina urib ketdi, zinadan tushib ketdi degan narsalardan Alloh o'sha farzandni saqlar ekan. Aqiqaning eng katta foydasi, mabodo shu farzand tasodifan balog'at yoshiga yetmay o'ladigan bo'lsa, qiyomat qaim bo'lganda Allohning eng erka bandasiga aylanib qolar ekan. Xudoning erka bandasiga aylanib qolar ekan. Alloh o'sha erka bandasiga aytar ekan: "Sen gunohdan poksan, balog'at yoshiga yetmasdan vafot qilgansan, kir jannatga" deganda, u go'dak Allohning erka bandasi bo'lganligi uchun Parvardigoro jannatga kirmayman deb turib olar ekan, har hasha qilib. Xudo aytar ekan: "Ha, sen jannatga kirgin, yo'q jannatga kirmayman. Nima uchun kirmaysan? Meni vujudimga sabab bo'lgan, menga aqiqa qilgan ota-onam jannatga billa kirmasa men kirmayman deb turib olar ekan." Demak, Allohning erka bandasi bo'lgandan keyin erka bandani aytganini qiladigan Xudo ota-onangni shafaat qil, birgalikda jannatga kir der ekan, inshaalloh. Shuning uchun farzandlarimizga aqiqa qilishlikni shunday katta foydasi bor ekan. Endi ba'zilar aqiqani ham bidiyatga aylantirib yoradi. Ya'ni go'shini ota-onasi yeb bo'lmas ekan, go'shiga bolta tekkiz bo'lmas ekan, suyaklarini ko'mish kerak ekan. Bular hammasi bid'at gaplar ekan. Kitoblarda bu narsalar bayon qilingan emas ekan. Bular to'qib chiqarilgan narsalar. Faqat biz qiladigan vazifamiz o'sha qo'yni kallasini olib so'yishlikda Allohumma taqabbal minna hadihil aqiqatu, ey bor Xudoyo, qabul qilgin shu aqiqani, shu farzand nomidan joni qoni tani-taniga fido bo'lsin deb farzand tomonidan fido qilib so'yvarganimizda o'sha ne'matlarni Alloh siz bilan bizga nasib etar ekan. Afsuski, ba'zi birodarlarimiz fikrlari adashganligidan, bid'at xurofotga berilganligidan o'g'il ko'radigan bo'lsa, endi qaynatam so'kum olib kelmasa to'y qilmayman. So'kum olib kelishlik bid'at. Siz bid'atni qo'yingda, sunnatga yuring. Sunnat aqiqa qilishlik. Mana bu narsaga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Endi farzand birinchi dunyoga kelgan vaqtda bir solih odamga olib borib, bir duosini olishlik, shirin narsa bilan tamog'ini, tanglayini ko'tarishlik va ayolimizga aytishligimiz lozim bo'ladiki, farzand o'sha onani suti bilan ozuqalanadi. Ona bergan sut bilan o'sha farzand go'shi semiradi, jasadi semiradi, aqliga aql qo'shiladi. Demak, onani suti unga juda ta'sir qilar ekanmi? Ona emizishlikda tahorat bilan ko'kraklarini yuvib, bismillahirrohmanirrohim deb emizishligi lozim bo'ladi. Agar Xudo nasib qilsa, nifosdan tozalangandan keyin soliha, obida, muallima, qoriya qiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha emizishlik vaqtida qodir bo'lsa, bolani og'ziga ko'krak solsinda, sura Yosinni o'qib, sutga dam solib tursin. Sut sura Yosin bilan birgalikda bolani qoni joni jasadiga kirib borsin. Bir zamonda bir odam Allomai Taftazoniy bo'lib, zamonasini allomasi bo'lib yetishgan ekan. Hamma uni havas qilib, mana aqlingizman, fikringizman shunday holatga yetdingiz deganda, men onamdan so'rab kelay degan ekan. Borib onasidan so'ragan ekan, onajon, shunday holatga yetishimga nima sabab bo'lgan deganda ona aytgan ekan: "Ey bolam, sizni men betahorat emizmaganman va doim emizayotganimda sura Yosin bilan sizni emizganman. Sura Yosinning sharofati bilan shu holatga yetib keldingiz" deb marhamat qilib aytgan ekan. Shuning uchun farzandimizni solih bo'lishligi uchun onalarning vazifalari katta ekan. Qaysi bir farzand ulug' mansabga yetishgan bo'lsa, o'sha onani fokizaligi bilan, chiroyli tahorat bilan emizganligidan shu holatga kelgan. Endi qush uyasida ko'rganini qiladi degan so'z bor. Ba'zi xonadonlarga boradigan bo'lsangiz, farzand yoshligidan boshlab chiroyli tabiatlik,
odoblik, axloqlik. Demak, odashamiz ekan, hali farzandim yosh, tarbiya qilishlikka yo'q. Kerak bo'lsa, o'sha yoshligidan birinchi qo'liga qoshiq ushagandan 10 qo'lda ushashlikni, bismillahirrohmanirrohim deyishlikni o'rgatishlik lozim bo'lar ekan. Va o'sha farzandni 30 oy to'la emizishlik o'sha farzandni onani tepasidagi haqqi ekan. Ba'zilar o'zini go'yoki qomatim buziladi deb har xil narsalar bilan ozuqalantiradi. Yo'q, onani sutidaqa bola uchun foydali narsa yo'q ekan. Onani suti nihoyatda foydali bo'lganligi uchun Xudo taolo Qur'onda 30 oy to'liq emizing. O'shanda bolani miyasi to'ladi, jasad jussalari ona suti bilan tarbiya topadi. Shuning uchun opa-singillarimiz agar bularni 30 oy to'liq emizmas ekan, bular bolani haqqiga xiyonat qildi. Yoshligidan bolani xiyonatkorlikka o'sha ona o'rgatdi. Chunki sutidan urib qolganligi uchun. Xudo saqlasin. Bunga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Endi ba'zi farzandlar ko'p yig'laydigan bo'ladi. Shunga onalar aytadi, otalar aytadi, ovozini o'chir, kamroq yig'lat. Bu ham durust emas. Chunki kitoblarda bayon qilinadiki, farzand onadan tug'ilgandan keyin 4 oygacha uni yig'lagan yig'isi oddiy yig'i bo'lmas ekan. 4 oygacha la ilaha illalloh deb yig'lar ekan farzand. Keyingi 4 oyda Muhammadur Rasululloh deb yig'lar ekan. Keyingi 4 oyda Allohummag'firli va livalidayya deb yig'lar ekan. Ey bor Xudoyo, ota-onamni gunohini kechirgin deb Allohdan so'rab turar ekan. Shundek 4 oyda la ilaha illalloh desa, keyingi 4 oyda Muhammadur Rasululloh desa, keyingi 4 oyda ota-onani gunohini kechishligini Allohdan so'rab yig'laydigan farzandni ovozini o'chir, kamroq yig'lat deyishlikdan qo'rqish kerak. Ana farzandni Alloh tarafidan bizga ulug' rahmat, ne'mat ekanligi siz bilan bizni gunohimizni Xudodan so'rab turar ekan. Xonadonimizga fayz, barakoti mana bu tomondan ekan. Farzand tarbiyasida adashmas kerak. 10 qo'lida yeyishni o'rgatishlik va tili chiqishligi bilan u farzandga la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, assalomu alaykum, bismillahirrohmanirrohim degan narsalarni o'rgatishligimiz lozim bo'lar ekan. Afsuski, ba'zilar tog'ini so'kib qo'y, amakini so'kib qo'y deb fohishona, qabih so'zlarni o'rgatadi. U o'rgatgan narsasi o'ziga qaytadi. Tog'asini so'kmaydi, balkim dadasini so'kadigan bo'ladi. Shuning uchun farzand tarbiyasi eng katta ulug' mas'uliyat. Bunga adashmaslik lozim bo'ladi. Yahyo alayhissalom 3 yasharlik vaqtida ko'chada ketayotganda bolalar aytgan ekan. Ey Yahyo, biz bilan o'ynagin degan ekan. Shunda Yahyo alayhissalom aytgan ekan, Xudo bizni o'ynashga yaratgan emas, ibodatga yaratgan. Demak 3 yashar bola shu so'zni aytsa, siz bilan biz ota-onalar hali o'g'lim yosh, 15 ga kirsin, 20 ga kirsin, undan keyin o'qir deymiz. Yo'q, undek emas. Ibodatni ham, farzand tarbiyasini ham o'sha yoshlikdan boshlashlik lozim bo'lar ekan. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu ta'ala alayhi va sallam katta ko'chada o'tib ketayotgan vaqtda bir 6 yasharlik go'dak bola tahorat qilayotgan ekan. Juda chiroyli tahorat qilayotgan ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qarab turgan ekanlar va o'sha farzand tahorati tugatgandan keyin chaqirib, bolam juda chiroyli tahorat qilding deganda, yo Rasululloh, do'zadan qo'rqib, dozada kuyishdan qo'rqib shunday chiroyli tahorat qildim degan ekan. Ha, hali sen yoshsan, hali gunohing yo'q, qo'rqmagin deganda, yo Rasululloh, onam o'chakka o't yaqayotgan vaqtda qarab turar edim. Oldin kichkina o'tillarni solib, unda Umar roziyallohu taala anhu, demak, otamni menda haqqi bor, meni ham otamda haqqim bormi? Ha, haqqing bor. Qanday haqlarim bor? Senga chiroyli ism qo'yish kerak edi va senga diniy ta'lim berish kerak edi va soliha yerdan o'zi uylanish kerak edi. Deganda haligi bola aytgan ekan. Avvalo, otam soliha yerdan uylanmagan, meni onam yaxshi ayol emas. Demak, bitta haqqimga xiyonat qilibdi. Ikkinchisi, menga shar'iy ism qo'ygan emas. Meni atimdan ko'chadagi bolalar o'rtoqlarimga qo'shila olmayman, hamma ermak qiladi. Uchinchi, menga shar'iy ta'lim bergan emas deganda Hazrat Umar roziyallohu taala anhu aytgan ekanlar. Sen o'g'lingni emas, o'g'ling seni oq qilibdi degan ekan.
Shuning uchun farzand tug'ilganda qancha xursand bo'ladigan bo'lsak, uni tepasidagi mas'uliyat ham bor. O'sha farzandni chiroyli tarbiya qilishlik siz bilan bizning vazifamiz. Alloh subhanahu va taolo farzandlarimizni solih qilsin. Farzand tufayli ota-onani yuzi yerga qarab qolmasin. Ikki dunyo saodatiga Alloh taolo nasib va rozi aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.